İctimoiy tarmoqlarda tarqalgan boshqa videoda esa Damas haydovchisi Gagarin ko'chasi kesishmasidagi svetofordan katta tezlikda harakatlanib kelib, qizil chiroqdan o'tib ketganligi aks etgan. Ushbu avtomobil ham topilib, unga nisbatan tegishli jazo qo'llanildi. Bu sababdan ushbu qo'pol qoidabuzarlikni sodir qilib, svetoforni qizil chiroqda harakatlanib ketdingiz. Bo'sha kun aka o'zimni zarar ishim bilan shoshib ketayotgan edim aka. Svetofordan o'tib ketib qoldim. Uzr aka boshqa qaytarilmaydi. Boshqa haydovchilarga ham buni qilmaslikni tavsiya qilaman.